Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga ajoyib to'rt xonali kvartirani ko'rsatamiz. Ko'pchilik Chilonzor tumanidan algoritmda kvartira qidirgan. Albatta, mana shu kvartira ma'qul kelsa, ekranda nomer turibdi, bemalol telefon qilib sotib olishingiz mumkin. 4-chi etajni 4-chi qavatida joylashgan, 4 etajkani, 4 xonali kvartiramiz. Tayyor kirib yashaydigan, remont talab etilmaydigan kvartiramiz. Narxi juda ham arzon. Albatta, videoni ko'ring. Va ekran ostidagi nomerga telefon qiling, uy egasining nomeri aynan ekran pastida, yuqorida esa reklama uchun qo'yilgan. Demak, biz xonadonga kirdik. Mana eshigimizni kirganimizda koridor dahlis qismi. Xonalar tartibini ko'rsatib o'taman. Chap qo'limiz zal bo'ladi. O'ng qo'limiz ikkita spalni, to'g'rida sanuzel va sanuzel yonidan kirib ketamiz biz kuxnaga, balkonga o'tib ketsak bo'ladi. Hozir oxirda birinchi spalni ko'rsataman. Bu esa ota-onalar spalnisi, yotoqxonamiz. Uyimiz juda ham yorug', pardalar to'sib turibdi, yorug'likdi. Deraza romi bor. Remont talab etilmaydi, e'tibor bering, remonti juda ham toza. Hali kelib remont qilaman degan fikrdan xolis bemalol sotuvga kirib yashasangiz bo'ladi. Eshiklarimiz taxtadan qo'yilgan. Xo'p. Bu esa sanuzel vanna xonamiz, yuvinish xonasi. Polisi va kafellar bilan qilingan. Juda ham chisti, ya'ni toza qilingan. Toza saqlangan uyimiz. Bu esa hojatxona, tualet. Polisi kafel qilingan, razeli qilingan ekan. Demak, bu yerda koridor bo'ylab biz ovqatlanadigan joyga o'tamiz. Ushbu joyimiz ham juda ham keng. Bizda 320 ga 3,5 tashkil etadi. Uyimizning umumiy maydoni bizda 100 kvadratga yaqin, 99 kvadrat metr. Bu esa kuxna. Kuxna mebellarni ko'rdingiz. Bu yerda qana xavadini qo'yilgan joyimiz. Uyimizning orqasida maktab joylashgan bo'ladi. Maktabimizda. Bu yerda balkon bo'lingan, yana bitta xona qilingan. Ushbu xona ham bolalar xonasi. Bolalar xonasi do'stlar. Ushbu devor ham bemalol olinadi, stansiyaviy devor qilingan. Hech qanday devorga ziyon yetkazilmaydi. Albatta, kvartira yoqsa, ekran ostidagi nomerga telefon qiling. To'g'ridan to'g'ri uy egasini sotib olishingiz mumkin. Demak, kirganimizda o'ng qo'limizda spalnimiz, chap qo'limizda zal bo'ladi. Biz zalni ko'rsatamiz. Zalimiz ikkita xona yuradi, mana ko'pchilik bilishadi buni. Ya'ni keng zal. Primerda 6 ga 6 zalimizda kengligi. Deriz romi bor. Bittasi bolalar xonasiga qaragan bo'lsa, bittasi to'g'ri maktabga qaragan bo'ladi. Uyning manzilini qaytarib o'taman. Toshkent shahri, Chilonzor tumani, algoritmda joylashgan. Orientir Zalxal restoran, ya'ni to'yxonasi. 4 qavatli domning 4-chi qavatidagi 4 xonali kvartira sotiladi narxi. Endi oxirgi xonamiz bu bolalar xonasi, shu joyda. 3-ta qavat qo'yilgan, mana bemalol kengligi yaxshi. Shu xonaning derazasi, ya'ni domning hovlisiga qaragan bo'ladi. Mana xonamiz. Domning hovlisi. Oldimizda bolalar maydonchasi va bog'cha, to'g'rida esa maktab. Mana yonimizda Zarxal to'yxonasi. Juda ham ajoyib joy. Orientiri yaxshi. Toshkent shahri, Chilonzordagi algoritmda joylashgan kvartiramiz. Mahallasi ko'ringlar, e'tibor beringlar.
Uy idealli holatda. Bahor ustan mahallasidan to'g'ri kirib kelamiz.